Bugun men juda muhim masalani tushuntirib beraman. Telefoni bor pensionerlar uchun to'liq taqiq degan gap nimani anglatadi? Kimlar bundan xavotir olishi kerak? Kimlar esa umuman vahimaga tushmasligi kerak? Bu ma'lumot har bir oilaga tegishli. Chunki deyarli har bir xonadonda pensioner ota-ona, bu yoki bobo bor. Noto'g'ri tushunilgan bitta xabar pensiya, nafaqa. Bank kartasi yoki telefon raqami bilan bog'liq jiddiy muammo bo'lib kelishi mumkin. Shuning uchun hoziroq kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing va oxirigacha diqqat bilan eshiting. Men bu mavzuni oddiy tilda, lekin mutaxassis sifatida aniq misollar bilan tushuntiraman. Avvalo, eng muhim savolga javob beraman. Pensioner odamda telefon bo'lishi taqiqlanmagan. Hech kim faqat qo'lda telefon bo'lgani uchun pensionerni pensiyadan, nafaqadan yoki boshqa qonuniy huquqidan mahrum qila olmaydi. Telefon bugungi kunda oddiy aloqa vositasi. Shifokor bilan bog'lanish, farzandlar bilan gaplashish, bankdan xabar olish, kommunal to'lovlarni tekshirish, hatto tez yordam chaqirish uchun kerak bo'ladigan zarur narsa. Lekin oxirgi paytlarda pensioner nomida telefon bo'lsa muammo bo'ladi. Telefon raqami bor pensionerlarga taqiq qo'yiladi. Smartfon ishlatsa pensiya to'xtaydi kabi gaplar ko'paydi. Men bunday gaplarni ko'p eshitaman va ularning aksariyati noto'g'ri talqin qilingan ma'lumotlardan, firibgarlarning qo'rqitish usullaridan yoki yangi tartiblarni tushunmaslikdan kelib chiqadi. Oldin ko'p ishlar qog'oz orqali yurardi. Pensioner pensiyasini pochta orqali olardi yoki bank kartasiga tushgan pulni faqat bankomatdan yechardi. Telefon raqami ko'pincha shunchaki aloqa uchun kerak bo'lardi. Hozir esa vaziyat o'zgardi. Bank kartalari telefon raqamiga ulanadi, SMS xabarnoma keladi, mobil ilovalar orqali pul o'tkazish mumkin, davlat xizmatlarida tasdiqlash kodlari telefon raqamiga yuboriladi. Demak, telefonning o'zi emas, telefon raqami orqali amalga oshiriladigan moliyaviy va huquqiy harakatlar muhim bo'lib qoldi. Shu sababli asosiy xavf telefon borligida emas, balki telefon raqamidan kim foydalanayotganida. Agar pensionerning nomidagi sim karta boshqa odam qo'lida bo'lsa, agar bank kartasiga ulangan raqamni begona odam ishlatsa, agar tasdiqlash kodlari boshqa odamga borayotgan bo'lsa, ana shunda jiddiy muammo tug'iladi. Men bugun aynan shu nuqtani batafsil ochib beraman. Birinchi qoida, pensioner o'z telefon raqami va bank kartasini hech kimga beparvo topshirmasligi kerak. Ko'pchilik o'g'lim ishlatib tursin, nevaram internetga kiradi, qo'shnim yordam beradi deb sim kartani yoki telefonni boshqalarga berib qo'yadi. Oila ichida ishonch bo'lishi tabiiy, lekin raqam pensioner nomida bo'lsa, ko'p mas'uliyat ham shu odam nomida qoladi. Masalan, 8 yoshli otaxonning nomida sim karta bor. U telefon ishlatishni yaxshi bilmaydi. Shuning uchun raqamni nevarasi ishlatadi. Nevara shu raqam bilan bank ilovasiga kiradi. Onlayn do'konlardan xarid qiladi. Qarz ilovalariga ro'yxatdan o'tadi yoki boshqa xizmatlarda tasdiqlash kodini qabul qiladi. Keyin biror tushunmovchilik chiqsa, hujjat bo'yicha raqam egasi otaxon bo'lib turadi. Otaxon esa men hech narsa qilmaganman deydi. Ha, u haqiqatdan ham qilmagan bo'lishi mumkin. Lekin raqam uning nomida bo'lgani uchun aniqlashtirish jarayonida u ham chaqirilishi, tushuntirish berishi, bankka yoki aloqa operatoriga borishi kerak bo'ladi. Ikkinchi qoida. Pensionerning bank kartasiga ulangan telefon raqami faqat ishonchli va nazorat ostidagi raqam bo'lishi kerak. Pensiya kartasiga SMS keladigan raqam yo'qolgan bo'lsa, boshqa odam qo'lida bo'lsa yoki eski sim karta allaqachon ishlatilmayotgan bo'lsa, darhol bankka borib raqamni yangilash zarur. Chunki bank kartasidagi ko'plab amallar SMS kod orqali tasdiqlanadi. Kod kimning telefoniga borsa, amalda kartani boshqarish imkoniyati ham o'sha odamga yaqinlashadi. Oddiy misol keltiraman. Pensioner ayolning pensiyasi har oy 20.200.000 so'm kartaga tushadi. Kartaning SMS xabarnomasi esa 3 yil oldin ishlatilgan eski raqamga ulangan. Bu raqam keyinchalik boshqa odamga qayta sotilgan bo'lishi mumkin. Yangi foydalanuvchi ba'zi xabarlarni ko'rishi, ayrim holatlarda tiklash jarayonlariga aralashib qolishi ehtimoli bor. Har doim ham bunday bo'ladi demayman, lekin xavf bor. Shuning uchun pensionerning bankdagi raqami hozir ishlayotgan, o'z qo'lida bo'lgan raqam bo'lishi shart. Uchinchi qoida. Firibgarlar aynan pensionerlarni ko'p nishonga oladi. Ular telefon orqali qo'ng'iroq qilib, kartangiz blok bo'ladi, pensiyangiz to'xtaydi, telefoningiz ro'yxatdan o'tmagan, sizga jarima yozildi. Kodingizni aytsangiz muammoni hal qilamiz deb qo'rqitadi. Men bunday holatlarda eng asosiy belgini aytaman.
Haki bank xodimi, davlat idorasi xodimi ham telefon orqali SMS kod, karta PIN kodi. Plastik karta raqami to'liq ma'lumoti yoki ilovaga kirish parolini so'ramaydi. Agar kimdir shuni so'rasa, u yordam berayotgan odam emas, xavf manbai bo'lishi mumkin, eng avvalo. Pensiya kartasi boshqa odam qo'lida yurgan pensionerlar xavotir olishi kerak. Ba'zi oilalarda pensioner pulni o'zi yechmaydi, kartani farzandiga beradi. Farzand har oy bankomatdan pul yechib keladi. Bu holat har doim yomon degani emas, chunki ba'zan pensionerning salomatligi bunga imkon bermaydi. Lekin karta bilan birga telefon raqami, SMS kodlar, ilova paroli ham boshqa odam qo'lida bo'lsa, pensioner o'z pulini nazorat qila olmay qoladi. Ikkinchi xavf guruhi nomda bir nechta sim karta ochilgan pensionerlar. Ba'zi odamlar bu nomi yana bitta raqam olaylik. Bobom nomiga arzon tarif chiqdi. Pensioner pasporti bilan ro'yxatdan o'tkazib beraylik deb raqam ochadi. Keyin bu raqamlarni boshqalar ishlatadi. Pensioner esa nomida nechta raqam borligini ham bilmaydi. Bu juda noto'g'ri. Chunki raqam orqali turli xizmatlarga kirish, e'lon berish, ro'yxatdan o'tish, hatto shubhali yozishmalar qilish mumkin. Keyin tekshiruv bo'lsa, birinchi navbatda raqam egasi aniqlanadi. Uchinchi xavf guruhi smartfon ishlatishni bilmagan, lekin telefonida bank ilovasi o'rnatilgan pensionerlar. Masalan, qo'shni yoki tanish, men sizga ilova o'rnatib beraman. Pensiya tushganini ko'rib turasiz deydi. Ilovani o'rnatadi. Lekin parolni o'zi biladi. Tiklash kodlarini o'zi yozib oladi. Pensioner esa faqat ekranda pul miqdorini ko'radi, amalda nazorat boshqa odamda qoladi. Bunday holatlarda juda ehtiyot bo'lish kerak. 4-xavf guruhi. Telefon raqamini tez-tez almashtiradigan pensionerlar. Bugun bitta raqam, ertaga boshqasi, keyin yana boshqa raqam ishlatilsa, bank, poliklinika, sog'liq, kommunal xizmatlar, davlat xizmatlari portali kabi joylarda eski ma'lumotlar qolib ketadi. Natijada kerakli xabarlar yetib kelmaydi, tasdiqlash kodi kelmaydi, murojaat holati ko'rinmaydi yoki pul bilan bog'liq ogohlantirishlar vaqtida bilinmaydi. Agar pensionerning telefoni o'zida bo'lsa, sim karta o'z nomida va o'z nazoratida bo'lsa, bank kartasiga ulangan raqam ishlayotgan bo'lsa, kodlarni hech kimga aytmasa, hech qanday to'liq taqiqdan qo'rqishga hojat yo'q. Telefon ishlatish qonuniy, foydali va ko'p hollarda zarur. Masalan, 2 yoshli ona har oy pensiyasi tushganini SMS orqali biladi. Farzandiga qo'ng'iroq qiladi. Shifokor qabuliga yozilish uchun telefon ishlatadi. U hech kimga kod aytmaydi. Kartasini o'zida saqlaydi. Raqamni bankda to'g'ri ko'rsatgan. Bunday odam uchun telefon xavf emas, aksincha himoya vositasi. Chunki pul yechilganda SMS keladi. Notanish amallarni tezda sezadi. Kerak bo'lsa bankka qo'ng'iroq qiladi. Yana bir misol, otaxon oddiy tugmali telefon ishlatadi. Unda internet yo'q, bank ilovasi yo'q, faqat qo'ng'iroq va SMS bor. Bu ham muammo emas. Muhimi, telefon raqami bankdagi ma'lumotlarga to'g'ri ulanganmi? SMS o'ziga keladimi? Begona odamlar kodni so'raganda aytmaydimi? Smartfon bo'lishi yoki tugmali telefon bo'lish masalaning markazi emas. Masalaning markazi xavfsizlik va nazoratdir. Endi ko'pchilik e'tibor bermaydigan nozik joylarni tushuntiraman. Birinchi nozik nuqta, ishonch nima? Agar pensioner kasal bo'lsa, yura olmasa yoki bankka borishi qiyin bo'lsa, farzandi yoki yaqin qarindoshi uning nomidan ish yuritishi mumkin. Lekin buni og'zaki kelishuv bilan emas, rasmiy tartibda qilish kerak. Bankda, notariusda yoki tegishli tartibda rasmiylashtirilgan ishonchnoma bo'lsa, keyin nizolar kamayadi. Aks holda men onamning nomidan oldim, men otamning kartasini ishlatdim degan gaplar huquqiy jihatdan har doim ham yetarli bo'lmaydi. Ikkinchi nozik nuqta, telefon raqami meros yoki vafot etgan odam nomida qolib ketishi. Afsuski, ba'zan pensioner vafot etgandan keyin ham uning nomidagi sim karta ishlatilaveradi. Bu juda xavfli. Chunki davlat xizmatlari, bank xabarnomalari, boshqa shaxsiy ma'lumotlar shu raqamga kelishi mumkin. Bunday holatda aloqa operatoriga murojaat qilib, raqamni to'g'ri rasmiylashtirish yoki yopish kerak. Bu nafaqat huquqiy, balki axloqiy jihatdan ham to'g'ri yo'l. Uchinchi nozik nuqta, qarz va kredit ilovalari. Hozir ayrim xizmatlarda telefon raqami, pasport ma'lumotlari, karta va SMS kodlar orqali arza yuboriladi. Pensionerning telefoni yoki hujjatlari boshqa odam qo'lida bo'lsa, uning nomidan turli arizalar berilishi mumkin. Har bir ariza tasdiqlanadi degani emas, lekin muammo boshlanishi uchun shuning o'zi yetarli. Keyin pensioner men kredit olmaganman deb isbotlashga majbur bo'ladi. Bu vaqt asab va hujjat talab qiladi. 4-nozik nuqta,
ijtimoiy nafaqa moddiy yordam masalalari. Ayrim odamlar telefoningiz bo'lsa, siz boy hisoblanasiz, yordam berilmaydi deb noto'g'ri gap tarqatadi. Oddiy telefon yoki hatto smartfon borligi avtomatik ravishda odamni boy qilib qo'ymaydi. Lekin ijtimoiy yordam tayinlashda oilaning daromadi, mulkiy rasmiy ma'lumotlari, yashash sharoiti va boshqa mezonlar ko'rib chiqilishi mumkin. Telefonning o'zi asosiy mezon emas. Shu bilan birga qimmat xaridlar, doimiy katta pul aylanmalari, bank kartasidagi tushumlar ayrim tekshiruvlarda savol tug'dirishi mumkin. Shuning uchun pensioner kartasidan boshqa odamlarning biznesi yoki katta pul o'tkazmalari uchun foydalanish mutlaqo to'g'ri emas. 5-nozik nuqta. Oilaviy qulaylik bilan huquqiy mas'uliyatni aralashtirib yubormaslik. Bu otamning kartasi, lekin men ishlataman. Bu buvimning raqami, lekin men Telegram ochganman. Bu onamning nomida. Lekin menga kerak edi degan gaplar uy ichida oddiy ko'rinishi mumkin. Lekin muammo chiqqanda tizim hissiyotga qarab emas, hujjatga qarab ishlaydi. Kimning nomida, qaysi raqamdan, qaysi kartadan, qaysi kod bilan amal bajarilgan bo'lsa, avval shu izlar tekshiriladi. Endi men aniq nima qilish kerakligini bosqichma-bosqich aytaman. Birinchi qadam, pensioner o'z nomida nechta sim karta borligini tekshirtirsin. Buning uchun pasport yoki ID karta bilan aloqa operatorining rasmiy ofisiga borish kerak. Mening nomimda nechta raqam rasmiylashtirilgan, qaysilari faol, qaysilarini yopishim mumkin deb so'rash kerak. Agar pensionerning nomida o'zi bilmagan raqamlar bo'lsa, ularni darhol aniqlashtirish va kerak bo'lsa yopish lozim. Ikkinchi qadam, bankka borib pensiya kartasiga ulangan telefon raqamini tekshirtirish kerak. Bank xodimiga mening kartamga qaysi telefon raqami ulangan, SMS xabarnoma qayerga ketyapti, mobil ilovaga kirish bor yoki yo'q deb aniq savol berish kerak. Agar eski raqam ulangan bo'lsa, uni hozir ishlatilayotgan raqamga almashtirish zarur. Buning uchun odatda shaxsni tasdiqlovchi hujjat, bank kartasi va telefon kerak bo'ladi. Uchinchi qadam, pensionerning telefonida keraksiz ilovalar bo'lsa, ularni tekshirtirish kerak. Bank ilovasi bo'lsa, parolni faqat pensioner yoki rasmiy yordam berayotgan ishonchli yaqin odam bilishi kerak. Telefon ichida begona ilovalar, noma'lum kredit ilovalari, shubhali havolalar orqali o'rnatilgan dasturlar bo'lsa, mutaxassisga ko'rsatish kerak. Telefonni sozlab beradigan odam ham ishonchli bo'lishi shart. Bozorda yoki ko'chada tasodifiy odamga telefonni berib, hammasini to'g'rilab bering deyish xavfli. 4-qadam, SMS kodlar bo'yicha oilada qat'iy qoida qo'yish kerak. Men pensionerlarga doim shuni aytaman. Telefoningizga kelgan kodni hech kimga aytmang. Bankman desa ham, davlat idorasidanman desa ham, qarindoshingizning do'stiman desa ham aytmang. Agar rostdan ham muammo bo'lsa, o'zingiz bankning rasmiy raqamiga qo'ng'iroq qiling yoki bank filialiga boring. Sizga qo'ng'iroq qilgan odam aytgan raqamga qayta qo'ng'iroq qilish ham shart emas. Chunki firibgarlar o'z raqamini rasmiy raqamdek ko'rsatishi mumkin. Raqamni bank kartasining orqasidan, bankning rasmiy saytidan yoki filialdan oling. 5-qadam, karta va telefonni ajratib saqlash kerak. Agar pensioner ko'chaga chiqsa, kartani alohida joyda, telefonni alohida joyda saqlagan ma'qul. Telefon yo'qolsa, darhol aloqa operatoriga qo'ng'iroq qilib sim kartani bloklash kerak. Bank kartasi yo'qolsa, darhol bankka murojaat qilib kartani bloklash kerak. Balki topilib qolar deb bir kun kutish ba'zan katta zarar keltiradi. Chunki bir necha daqiqa ichidan pul yechilishi yoki ilovaga kirishga urinish bo'lishi mumkin. 6-qadam, agar pensioner o'zi bankka bora olmasa, hujjatlarni tartibga keltirish kerak. Ishonchnoma rasmiylashtirish, bank bilan maslahatlashish, ijtimoiy xodim yoki mahalla orqali yordam olish mumkin. Lekin har qanday yordam rasmiy va tushunarli bo'lsin. Qo'lga berib yubordim, telefonni qo'shniga berdim, kodlarni yozib qo'ydim degan usul xavfli. 7-qadam, har oy kamida bir marta pensiya tushumi va yechimlarni tekshirish kerak. Agar pensioner smartfon ishlatmasa ham, bankdan mini ko'chirma olish, SMSlarni ko'rish, bankomatdan chek chiqarish yoki bank filialida ma'lumot olish mumkin. Masalan, pensiya 1.500.000 so'm tushishi kerak bo'lsa, kartadan qachon, qancha yechilganini bilish zarur. Agar 200.000, 300.000 so'm noma'lum yechimlar ko'rinsa, mayli keyin bilarmiz demasdan darhol bankka murojaat qilish kerak. 8-qadam, farzandlar pensioner ota-onasiga telefon xavfsizligini tushuntirsin. Bu yerda baqirish, qo'rqitish yoki siz bilmaysiz deb kamsitish kerak emas. Oddiy qilib tushuntirish kerak.
Ona sizga kod kelsa hech kimga aytmaysiz. Ota kimdir bankdanman desa telefonni qo'yib menga aytasiz. Bu begona havolani bosmaysiz. Bobo kartani suratga olib hech kimga yubormaysiz. Bunday oddiy qoidalar katta muammolarning oldini oladi. 9-qadam, agar allaqachon shubhali holat bo'lgan bo'lsa, vaqtni boy bermaslik kerak. Kartadan pul yechilgan bo'lsa, bankka yozma ariza berish kerak. Telefon raqami begona odam qo'lida bo'lsa, operatorga murojaat qilish kerak. Firibgarlik alomatlari bo'lsa, huquqni muhofaza qiluvchi organlarga ariza berish kerak. Arizada sanani, vaqtni, qo'ng'iroq qilgan raqamni, SMS matnini, yechilgan summani, bank kartasi oxirgi raqamlarini, voqea qanday bo'lganini aniq yozish kerak. Pulim yo'qoldi deb umumiy yozish yetarli emas. Qancha aniq ma'lumot bo'lsa, tekshiruv shuncha oson bo'ladi. 10-qadam, keraksiz raqamlar va eski bog'lanishlarni tozalash kerak. Pensionerning eski telefoni, eski sim kartasi, ishlatilmaydigan bank ilovasi. Paroli yozilgan qog'ozlar, begona odam biladigan kodlar hammasi xavf manbai bo'lishi mumkin. Uyda bitta daftar qilib, faqat kerakli rasmiy ma'lumotlarni tartib bilan saqlash mumkin. Lekin PIN kod va SMS kodlarni yozib qo'yish tavsiya etilmaydi. PIN kodni karta bilan bir joyda saqlash eng katta xatolardan biri. Men amaliyotda ko'radigan birinchi xato, pensioner men telefonni tushunmayman. Hammasini boshqalar qilaversin deb butun nazoratni topshirib qo'yadi. Yordam olish mumkin, lekin nazoratni butunlay berib yuborish mumkin emas. Hech bo'lmaganda qaysi raqam o'z nomida, qaysi karta o'zida, pensiya qachon tushadi, qancha pul yechiladi, buni bilish kerak. Ikkinchi xato, qarindoshlar pensioner nomidan foydalanishni odatiy hol deb biladi. Masalan, dadamning nomiga sim karta ochsak bo'ladi. Onamning kartasidan vaqtincha pul aylantirib turamiz. Buyimning raqamiga akkaunt ochib qo'yamiz. Bularning hammasi keyinchalik muammo keltirishi mumkin. Pensionerning hujjati, raqami va kartasi uning shaxsiy huquqiy maydoni. Uni uy ichidagi umumiy narsa deb qarash to'g'ri emas. 3-xato, bankdan yoki davlat idorasidan kelgandek ko'ringan har bir xabarga ishonish. Firibgarlar juda ishonarli gapiradi. Ular pensionerning ismini aytishi, bank nomini tilga olishi, tezroq bo'lmasa pulingiz kuyadi deb shoshirishi mumkin. Shoshirish firibgarlikning eng katta belgilaridan biri. Haqiqiy muammoni hal qilishda odamga tushuntirish beriladi, tekshirish imkoniyati bo'ladi. Firibgar esa hozir darhol shu daqiqada kod aytishni talab qiladi. 4-xato, telefon yo'qolganda faqat apparat haqida o'ylash. Odamlar telefonim arzon edi, mayli deydi. Lekin telefonning ichida sim karta, SMSlar, kontaktlar, bank ilovasi, rasmlar, hujjatlar bo'lishi mumkin. Shuning uchun telefon yo'qolsa, uning narxi emas, ichidagi ma'lumotlar muhim. Darhol sim kartani va kerak bo'lsa bank kartasini bloklash kerak. Demak, telefoni bor pensionerlar uchun to'liq taqiq degan gapni to'g'ri tushunish kerak. Telefonning o'zi taqiqlanmagan. Pensioner telefon ishlatishi, farzandlari bilan gaplashishi, pensiya tushganini bilishi, shifokor va bank bilan bog'lanishi mumkin. Lekin telefon raqami, SMS kod, bank kartasi, mobil ilova va shaxsiy hujjatlar ustidan nazorat bo'lmasa, aynan shu joyda xavf boshlanadi. Men tavsiya qiladigan asosiy ishlar aniq. Nomingizdagi sim kartalarni tekshiring. Pensiya kartasiga ulangan raqamni bankda yangilang. Kodlarni hech kimga aytmang. Keraksiz raqamlarni yoping. Kartani va telefonni begona qo'lga bermang. Shubhali holat bo'lsa, darhol bankka va tegishli idoralarga murojaat qiling. Bu qoidalar oddiy ko'rinadi, lekin ko'p oilalarni katta yo'qotishdan saqlaydi. Sizning oilangizda ham pensioner ota-ona yoki yaqinlaringiz bo'lsa, bu ma'lumotni ularga tushuntiring. Izohlarda yozing. Sizda yoki tanishlaringizda telefon, bank kartasi, SMS kodlar bilan bog'liq muammo bo'lganmi? Fikringiz boshqalarga ham foydali bo'lishi mumkin. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va bunday muhim ogohlantirishlarni o'tkazib yubormang.